Qo'rqinchli mitinglar bo'ldi. Butun mitingdagilar bir nechta guruhga bo'linishdi. Har kuni minglab odamlarni hibsga olishdi. Milliy gvardiya qolaversa harbiylar kelishdi. Bemalol yuribmiz, hech qanaqa marajorlarni ko'rmayapmiz. Bunda yangiliklarga ishonmanglar. Ushbu politsiya xodimi 40 yilgacha qamalishi mumkin. Nyu-York karantindan chiqib ketmoqda. To'ylar bo'yicha, masalan, eng birinchi zakazni men hozir oldim. Uni tillodan qilingan qabrda ko'mishdi. Rossiyada xalqqa pul berilmaslik kerak pandemiya paytida. Afsuski, uni muxlislari O'zbekistondan yetarlicha. O'zim bilmagan holda Telegram yulduziga aylanib ketdim. Otabek Mahkamov ham qoshoq bo'pti. Vaziyat qiyinlashibdi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, MrOtabekTv kanaliga hamda Nyu-Yorkning markazi Manhattanga hamda butun dunyoning moliyaviy poytaxti bo'lmuş Wall Street ko'chasiga xush kelibsizlar. Bugungi videoblog orqali men sizlarga mana shunday mavzular to'g'risida gapirib beraman. Eng birinchisi Nyu-Yorkdagi bo'layotgan mitinglar. Ikkinchisi, mana shu mitinglarning eng asosiy sababchisi politsiya xodimlariga qanaqa ayblov e'lon qilindi. Uchinchisi, qanday qilib Nyu-York karantindan chiqib ketyapti. To'rtinchisi, mana shu mitinglarning eng asosiy sababchisi bo'lmuş Jorj Floydning janozasi qanday o'tmoqda. Va beshinchisi, yaqinda shunday bir post qoldirdim Instagramda Nyu-Yorkdagi bepul oziq-ovqatlar haqida va bu masalada juda ham ko'p shov-shuvlar bo'ldi. Mana shu barcha mavzularni birgalikda hozirda o'zda muhokama qilishni boshlaymiz. Eng birinchisi bu mana ko'rib turibsizlar, buqa to'g'risida sizlarga juda ham ko'plab men videolar qilganman. Bu buqa butun Wall Streetni aynan moliyaviy optimizm nuqtai nazaridan eng asosiy simbolika deb hisoblanadi va bu buqa bilan rasmga tushish uchun bir yilda o'rtacha 5 million odam keladi. Va o'zi bu buqa bilan kunduz kuni bemalol kelib tushamiz rasmga. Mana bahorda hozirda mana kechqurun tinchlik, xudoga shukr mitinglar yo'q. Shuning uchun bemalol mana ham rasmga ham tushyapmiz, ham video ham qilyapmiz. Demak, mitinglar bo'yicha. Qo'rqinchli mitinglar bo'ldi. Butun mitingdagilar bir nechta guruhga bo'linishdi. Birinchisi o'z huquqlarini talab qilayotgan politsiyani noqonuniy harakatlariga qarshi chiqayotganlar va qolaversa irqchilikka qarshi bo'lgan demonstrantlar. Ikkinchisi bu oddiy vandallar. Uchinchisi bu marajorlar. To'rtinchisi anarxistlar. Endi marajor kim, anarxist kim, vandal kim, menimcha bilsangiz kerak, agar bilmasangiz, Google sizlarni qo'llab-quvvatlasin. Va beshinchisi xuddi menga o'xshab oddiy korrespondentlar yoki blogerlar yoki jurnalistlar. Juda qo'rqinchli vaziyat bo'ldi, chunki har kuni minglab odamlarni hibsga olishdi, chunki natijada butun miting nazoratdan chiqib ketdi va shunday holatlar ham bo'ldiki, boshqa shtatlarda, boshqa shaharlarda milliy gvardiya qolaversa harbiylar kelishdi. Qachon harbiylar keladi shtatga? Bu yerda sistema umuman boshqacha. Bu yerdan hokim iltimos qilish kerak prezidentdan va demak prezident bu yerga harbiylarni chaqiradi. Agarda prezidentdan iltimos qilingan bo'lsa va harbiylar kelgan bo'lsa, demak hokim o'z vazifasini bajara olmayapti degani. Lekin mana ko'rib turibmiz, ham viloyat hokimi, ham shahar hokimi, ya'ni gubernator va mer o'z vazifalarini a'lo darajada bajarishdi va mana mitinglar yo'q. Ya'ni mitinglar bo'lyapti kunduz kuni. Mana kechqurun esa mitinglar yo'q. Butun vaziyat nazoratga olingan, chunki bundan oldin bizda komendant kechasi e'lon qilingan edi. Soat 8 dan kechqurun 5 gacha ertalabgacha mumkin emas edi ko'chaga chiqish. Bu komendant kechasi muddatdan oldin yechildi. Mana bemalol yuribmiz. Hech qanaqa vandallarni, hech qanaqa marajorlarni ko'rmayapmiz. Vaziyat, xudoga shukr, tinch. Ba'zi bir telekanallarda, Rossiya telekanallarida haligacha qo'rqinchli vaziyat, butun Nyu-Yorkda politsiya nazoratga olmayapti, harbiylar kirish kerak. Bunday yangiliklarga ishonmanglar. Mana hammasi tinchlik, xudoga shukr, hammasi yaxshi. Keyingi mavzuyimiz politsiya xodimi, aynan Jorj Floydga kuch ishlatib, o'z tizzasini, demak, uni tomog'iga 8 daqiqa 46 sekund davomida ushlab turganligi uchun va ekspertiza shu narsani ko'rsatdiki, mana shuni natijasida Jorj Floyd vafot etdi. Natijada unga prokuror shunday ayblov ayb e'lon qildi. 3-chi darajalik odam o'ldirish. Uni sanksiyasi 15 yilgacha qamoq edi. Lekin shu kunlarda bu modda o'zgardi va natijada unga 2-chi darajalik odam o'ldirish moddasi berildi va bu modda bo'yicha ushbu politsiya xodimi 40 yilgacha qamalishi mumkin. Mana shunday. Nyu-York karantindan chiqib ketmoqda. Nyu-York hozir 4 ta faza bor karantindan chiqib ketish uchun. Hozir biz 1-fazadamiz. 1-faza degani bu davlatchilari qisman ishga chiqadi.
magazinlar ishlashni boshladi va shunday unchalik katta o'zgarish yo'q. 2-3 fazasida jiddiy o'zgarishlar bo'lishi kerak. Xususan mana to'ylar bo'yicha, masalan, eng birinchi zakazni men hozir oldim. 3-iyul kuni juda katta to'yga meni taklif qilishdi Nyu-Yorkning o'zida. Bu degani, xudo xolasa, agarda vaziyat shundayligicha qolsa, tez haftalarda biz umuman karantindan chiqib ketishimiz mumkin. Jorj Floydning janozasi. Ko'plab Rossiya ommaviy axborot vositalari aytishdiki, voy uni u 5 marta politsiyaga chaqirilganida bundan oldin uni tillodan qilingan qabrda ko'mishdi. Noto'g'ri bu narsa. 5 marta politsiyaga chaqirilgan bo'lishi mumkin, lekin u ham odam-ku. Nima 5 marta agar chaqirilgan bo'lsa politsiyaga uni boshqacha qilib ko'mish kerak edi. Nima ko'mishdi? Tantanali ravishda. Nima uchun? Chunki mashhur boksyor Floyd Mayweather butun janozasini to'ladi. 88,500 dollar berdi va butun janozasini, demak, to'ladi va tillodan emas, tillo rangdan qilingan qabrda. Endi odam o'sha oilasi tanlaydi xohlagan rangini. Xohlasa kumush rang tanlaydi, xohlasa platin rang tanlaydi, xohlasa brilliant rang tanlaydi. Ular oltin rang tanlashgan. Demak, bu yerda bir katta vahima yo'q. Bu keyingi masala. Yaqinda Kseniya Sobchakni men bir chiqishlarini ko'rib qoldim va Kseniya Sobchak aytdiki, Rossiyada xalqqa pul berilmaslik kerak. Pandemiya paytida kompensatsiya berilmaslik kerak, chunki bundan foyda yo'q, dedi. Men hayron qoldim Kseniya Sobchakning gapiga, chunki afsuski uni muxlislari O'zbekistondan yetarlicha. Shuning uchun sizlarga shuni aytmoqchi edimki, Amerikada shunday qilindi. Buni oldin aytdim, hozir mana qaytaryapman. Har birimizga, odam boshiga, Amerika fuqarosi yoki siz green kartali odamsiz, yoki sizda pasport ham yo'q, amerikanski pasport yo'q, green kartangiz yo'q, lekin oxirgi 2 yil davomida siz soliq to'lagansiz, demak, har birimizga 1200 dollardan berildi. Farzandlarga, demak, voyaga yetmagan farzandlarga 500 dollardan. O'rtacha ishsizlik haqqi har hafta 600 dollardan beriladi va bepul oziq-ovqatlar. Har bir mahallada, har bir rayonda mana shu oziq-ovqatlar beriladi. O'sha bepul oziq-ovqatlar haqida men bir post qildim Instagramda va o'zim bilmagan holda Telegram yulduziga aylanib ketdim, chunki bu postni olib ko'pchilik boshqa o'z kanallarda qo'yishdi, lekin bitta narsada men hayron qoldim. Hali Hordiq degan gazeta bor, yana qanaqadir bir kanallar o'sha qanaqadir boshqacha nomlar qo'yib, Otabek Mahkamov qoshoq bo'pti, vaziyat qiyinlashibdi. Shunaqa bir juda bir primitiv nomlar qo'yib, o'zlariga podpiska yig'ishmoqchi bo'lishgan bilmadim. Ular insofiga havola. Hayron qolganim, bitta bir YouTube kanalim o'sha rasmimni qo'yib, postimni faqat bir qismini yozibdi xolos. Eng oxirida ommaviy axborot vositalari ma'lumotni qolaversa bo'layotgan vaziyatni haqqoniy, obyektiv tarzda aytib berish kerak-ku degan joyini umuman o'qishmabdi, umuman aytishmabdi ham, shu joyini ko'pchilik qirqib tashabdi. Men hayron qoldim, demak, ular ham shu ishni qilganlar, demak, Rossiya propagandistlarini qurbonlari va ularning muxlislari bemalol. Agarda kimdir mana shunda Rossiya telekanallarini zomba yashiklarini muxlisi bo'lsa, ularga men faqat omad tilayman, lekin men o'ylaymanki, har qanday ma'lumot hamisha tekshirilgan bo'lishi kerak. Har xil ommaviy axborot vositalaridan. Shaxsan o'zim nima qilaman? Hamisha The Wall Street Journal, Times, Independent, Washington Post, New York Times gazetalarini o'qiyman. Ja 100% haqiqat bo'lmasa ham, lekin haqiqatni qandaydir bir elementlarini olgan holda o'zim uchun umumiy kartinani yarataman va o'zim ham bilishim kerak. Men yashayotgan joyda, qolaversa mana ona vatanimda O'zbekistonda, qolaversa butun dunyoda qanaqa vaziyat bo'layotganini men o'sha paytda bilib olishim mumkin. Mana shunda Kseniya Sobchaklarga o'xshaganlar, ular xalq tomonida o'zlarini shunday pozitsiyada ko'rsatishga harakat qilishadi. Menimcha, xalqqa pandemiya paytida pul berilmaslik tarafdori bo'lganlar, bilmadim, ular qanchalik xalqqa ular xizmat qilishyapti? Mana shu savolni men sizlarga bermoqchi edim. Aytgancha, qanaqa yana mavzularda sizlar videolar xohlaysizlar tomosha qilishni? Iltimos, mana shu videoni tagida kommentariy tarzida qoldiringlar. Qaysi yo'nalishda, ya'ni mana shu pandemiya bo'yicha, mitinglar bo'yicha, qaysi yo'nalishda sizlar videolar xohlayapsizlar? Chunki mitingda men qatnashdim, ko'rdinglar, o'shanini ham ko'rsatib berdim. Kimlar, demak, himoya qilayotganini bizlarga ko'rsatdi. Mana Bratvani ko'rsatdim. Bratva kim? Ular politsiyaga shu yordam beruvchi o'sha posbonlar, volontyorlar. Demak, ularni ham sizlarga ko'rsatdim. Qaysi mavzuingiz sizlarga qiziq? O'shalarni, demak, kommentariy tarzida men xohlayman qoldirishingizni va kelinglar sizlar bilan birgalikda kommentariylar orqali suhbatlashamiz va fikr almashamiz. Aytgancha, aynan O'zbekiston yoshlarini motivatsiyasi bilan bog'liq bo'lgan kitobimni hozirda yarimiga yetib qoldim. Ingliz va o'zbek versiyasini tugatishimga sal qoldi va xudo xolasa shu kitob sizlarga yoqadi degan umiddaman va bu yili yaxshi niyatlar bilan ushbu kitobni chiqazaman. Kelishdikmi? Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos, dislike bilan adashtirmagan holda.
Xabarlar bor, biz yangi kanallar ochganmiz. MrOtabekTv hamda MrOtabekInterview. MrOtabekTv'da biz premyeralarni va qolaversa ijodimni ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin. MrOtabekInterview'da esa milliy televideniyada senzurani deb o'ta olmay qolgan intervyular. Qolaversa to'liq intervyularni sizlar ko'rishingiz mumkin. Demak, xudo xolasa, yaxshi kunlarda MrOtabekTv, MrOtabekTv va MrOtabekInterview kanallarida va Nyu-Yorkda markazida mana shunday ajoyib buqalar bilan birgalikda butun dunyoni moliyaviy nuqtai nazardan poytaxti bo'lmuş Wall Street ko'chasida ko'rishganda ko'rishguncha salomat bo'linglar.